İnsanlarga pul berib ham o'qitadimisa? Bir ortalaring hadis kitobini ochib yoki faqat kitobni ochib haqiqatda shu narsa bormi-kan deb qaramadilar. Ular bo'lsa sen o'shani xotinisan. Sen o'shani erisan. Uni haromligiga hujjat bo'lmaguncha harom deya olmaysan. Shariatimizning qoidasidir. Kesish yo'q yigitlar, kesmaylar gapni. Illo go'sh bundan mustasno. Siz mana shu biznesda millionlarni topgan bo'ling. Erkak bir erkakning ro'parasida ayta olmaydigan narsasini orqasidan aytadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birinchi kundan beri ustozim Abdulmannon domlamizning bir suhbatlaridan kesib olingan qisqagina videorolik kanallarda sa tarqalmoqda. U ham bo'lsa qazga oid bo'lgan hukm. Musulmon bo'lmagan mushriklar tomonidan so'yilgan otlarning ichaklariga qilingan qazlar joiz emasligi, halol emasligini bayon qilganlar. Adashmasam bugun Abror domlamiz bunga o'z munosabatlarini bildiribdilar. Shaxsan men Abror domlamizning munosabatlariga munosabat bildiradigan na ilmim bor, na yoshim bor. Biz aslo bunga ahil emasmiz. Yoki bo'lmasam Abdulmannon domlamizning ustozimizning bergan bu fatvolarini noto'g'ridir, undoqdir deyishga aslo ilmimiz yetmaydi. Har ikki ustozimizni ham hurmat qilamiz. Har ikki ustozimiz boshimiz ustiga. Faqat Abror Muxtor Ali domlamizning suhbatlarining ostidagi kommentlarning ba'zilari ko'zim tushdi. Va sizlarga shu murojaatni qilishga majbur bo'ldim. Va u kommentlar haddini bilmagan, aynan Abdulmannon domlamizga nisbatan hech ham yarashmaydigan bir so'zlar edi. Azizlar, Abror domlamizning xizmatlarini hammamiz ko'rib turibmiz. Ulug'larimiz, katta domlalarimiz, hattoki O'zbekistondan tashqaridagi qo'shni mamlakatlardagi ulamolarimiz ham e'tirof qilib turibdilar. Alloh taolo ilmlarini bundan da ziyoda qilsin, xizmatlarini bundan da ziyoda qilsin, istiqomatda doim qoyim qilsin. Abdulmannon domlamizni hali hamma yaxshi tanib ulgurmagan. Ustozimiz haqlarida qisqacha tanishtirib o'tsam, shaxsan o'zim ustozimizga 2008-yildan beri shogirdman. Va bu bilan faxrlanaman. Ustozimiz ilmni Andijonda olishgan, Shayx hazratlariga ham shogird bo'lganlar. Shaxsan Shayx hazratlari hayotlik vaqtlarida yo'q Abdulmannon domlamizni faqih deb e'tirof qilganlarini bilsangiz kerak. Va Hindistondagi Dorul Ulum Islomiy ilmlar universiteti bitiruvchisi hisoblanadilar. Osiyodagi Azhar deb bilingan Dorul Ulum deymanda o'qiganlar va u yerda faqatgina hadis ilmida emas, hattoki fiqh ilmida ham eng yuqori sinflarni o'qib bitirganlar. O'qishning bitirgan yo'nalishlari zamonaviy tilda agar ta'bir joiz bo'lsa aytadigan bo'lsak, doktorlik darajasi teng keladi. Fiqh bo'yicha, fatvo bo'yicha shaxsan men bilgan O'zbekistondagi birinchi o'rindagi birinchilardan bo'lib doktorlik unvoniga ega bo'lgan zotlardan hisoblanishadi. Deobandda bu fiqh ixtisosiga qanday olinadi desangiz, 1,5 mingta talabaning ichidan eng birinchi o'rinda bo'lgan 50 kishining ichidan tanlab olinadi. Ya'ni siz fiqhda mutaxassis bo'laman deyishingiz uchun 1,5 mingtani ichida birinchi 50-talikka kirishingiz kerak. Va 1 yil, 2 yil faqat fiqh fatvoga oid bo'lgan masalalarni o'rganasiz, ustozlarda o'qiysiz, ana o'sha 50 kishining ichidan bor yo'g'i 5 kishi muftiy yordamchi sifatida tayinlanadi. Va u yana 2 yil yoki 3 yil davom etadi. Abdulmannon domlamiz mana shu 1,5 mingtaning ichidan 5 ta eng kuchlilardan biri hisoblanadilar. Butun Hindiston bo'yicha fiqh fatvo ilmida eng kuchli talabalardan Abdulmannon domlamiz o'z vaqtlarida 5 talikka kirardilar. Va alohida e'tirof qilishimiz kerak, zikr ahlidan so'rang hay'atining eng asosiy olimi shu kishi bo'lar edilar. Va hozir mana 10 mingdan ziyod fatvolar chiqqan bo'lsa, deyarli hammasini shaxsan o'zlari yozganlar. Shaxsan o'zlari o'shalarga javob berganlar. Alloh taolo ilmlarini bundan da ziyoda qilsin. Bu juda ham katta mas'uliyatli bir vazifa. Bu darajada xalqimizdan kuniga yuzlab kelgan fatvolarni o'rganib, ularga javob berib, xalqning savollariga to'g'ri javobni berish hazlakam ish emas. Agar siz ahli ilm bo'ladigan bo'lsangiz, mana o'zingizga bir Telegram bot oching, 10 ming kishilik, 20 ming kishilik guruhga qo'ying va u yerda botingizga kelayotgan savollarga javob bering. Bir hafta toqat qila olarmikansiz? Sabringiz bir haftaga yetarmikan? Shaxsan o'zim
İçmətdə açım, içmətdə yaparım mən. Nəgə? Kəsə bir gün yeməkdə 30-da 40-da saval gedədi. Şu savallarga cavab veriş üçün qalgan həmmə işimi yığışdırıb qoyuşum kərək bilərkən digəndim. Və o şa işimini yığışdırıb qoyganımdə həm savalların həməsə cavab tapışkə vaxtım yetməsəkən digəndim. Və məcbur bunu toxtatkəndim. Uzunlu həyatımda bulgən yaqqal təcrübə. Mənkə uzunlu kənalımda, uzunlu nəməndə güzət uçilərim olardı. Bu zikir əhədən sorayın. Kənalı Uzbekistanda fətva, fıqıh bu üçə birinci orunda türədiyən bütün xalqımızın savallarına cavab verədiyən bir həyət edə. Və üstazımız mənə şu həyətinin en alında kelgən fıqıh bu üçə en mütəxəssib olgən zat edilər. Və mənə şu kətdə bir məsuliyyətini taşıy alədiyən, kətdə bir məsuliyyətini haqqını ada qıla alədiyən ilim sahabıdır. Abdülmandan damlamızı biz tanımayımız da, bradarlar, tanımayımız. İlimdə dəriya bulgən zatlar. Hindistandək bütün dünyanın en zəbərdəst, en küçük alimləri bulgən zatlar o kişinin ustazlarıdır. Bir kişi mən fəlançının şagirdi mən, fəlançıda oxuyan mən deyişi mümkün. Bu yan bir fəzilət. Ləkin ondan həmkətdə fəzilət fəlançını mən oxuyan mən deyişdir. Abdülmandan damlamızın ustazlarının həməsi fəxirlənib etçərdik ki, Abdülmandan mən də oxuyan deyişərdilər. Şəxsən uzun, Uşa üstazlarımızın ağızlarından Abdülmandan damlamız bilən fəxirlənib, şunu mən oxuyan mən, mən də falan kitabını oxuyan, mən də şu kitabını oxuyan deyənlərin qovaxmən. Allah Ta'ala ozu istiqamətdə bərdaman qılsın. Əgər Uzbekistanda, vətənimizda, yəni ki, Uzbek zamanlarının arasıda, qoşun məmləkətlərdə, xaricdə Uzbeklərini həm xüsabda edəyən bəlsək, fətva bu içə, این کشوری یکتا متخصص بوده دیگه موسا اوشلردن به تاس عبدالمنان دام نامز بودند. اگر این کشوری یکتا متخصص بوده دیگه موسا اوشلردن به تاس عبدالمنان دام نامز دار. سبب اوکش فقط که نه هندستان دیار دگه فتوا متخصص دیگه نه آلمان دار. کرک موسا پاکستان دیار دگه فتوا بویچه اختصاص نه هم از داشتر دار. محمد تقی عثمانی دگ ذاتن اجازه آلگان انسان حساب ندار. و بندن تشکر باشک عرب دیار دگه فتوالردن هم واقف بولیان ذات دار. Hatta uzundan, şəxsən uzundan ciddi bir məsələ bulsa, Adılcan, Türkiyədəki ulamalar nəmə deyişədi? Türkiyə fətva həyəti şu haqqıda bir abı fətvası varmı? Deyib sonra gəllərə ki, Muhammed. Hazırı gündə əs-sadıq layihəsini başladıb. Elhamdülillə, xalqımızın ticarətəgə, xalqımızın halal ticarətəgə səbəbçi bulmaqdadır. Qənçədən qənçə insanlar xətasını etiraf qılıb doğrulamaqdır. İslam maliyyəsi ki, dediyən bulsak, İslam maliyyəsi şəxsən min, Şunu etiraf qalıb etişim gərək ki, Uzbekistanda Abdülmandan damlamızdan küçüraq insanı bilməyəm. İslam maliyyəsi zamanəvi fıqhi məsələlər bu içə Abdülmandan damlamızdan küçülük bərabə üstazımızın damlamızını bilməyəm. Hazır biz cəhalət zamanda yaşayabımızda, bəradarlar, qırb cəhalət zamanda. Şuna qəngi bir zaman ki, insanlar ki, pül verəbəm oqtəlməyəsən. Ki, ben səngə şünçədən verəmən ayıqə, sən oqsən boldu. Deyib oxtəlməkdəyən zanandəmiz. Əmdülməndən damlamızın əs-sadıq bayıqələri ki, insanlar 10 milyon, 15 milyon, hatta küdüb ki, bundan 2 bərəvər, 3 bərəvər pülünü tolib oqiyyəbdi. Mənə yaqqal ispatsızlıq. İlimlər şu dərəcə küçülük ki, bütün Uzbekistanımızın hər bir vilayətidən o kişinin dərsləri ki, özünün qiliyyətkən ticaretini, fəaliyyətini halal ya ki, halal məsləqini biliş üçün insanlar gelib qətnəş yaptı, savalıqı cavab alıb getiyyəb. Əgər üstazımız haqlarda bilmaqçı bulsanız, o şey treningə qətnəşkən bir arvı insandan sorayın, qandaq ilmi fayda olgənini qoruyun, trik qivah mənəsiz gəyəm. Əgər kərək bulsa, uzunqiz qətnəşin. Kərək bulsa, uzunqiz o şey treningdə bir gün ingizdən əcrətin, bir neçə gün ingizdən əcrətin, borin qətnəşin. Və şün 100% əmin mən ki, əgər insafli, mutadil insan bula deyən bulsanız, o şeyin ilimlərəgə 100% etiraf bulub çıxas. Heç yoxsa, o şey əs-sadıq kənəldəgi videolarını açıb qoyun. Şu vaxt keçə, bun boş qalətkən bir məydanını qənçəlik ilim bilən, irfan bilən tuldur etkənlərəgə əmin bulasız. Bundan aldın, Abdülmandan damlamızın sohbətlərdən yenə bir nərsə kesib alıb tərqətilgəndi, rəsə eyləngəndi. Eslərində bulsa, yigit qızlar həzilləşib, ortaqlarını aldı da, min uzunmə bağışladım, müsumin qabul qıldım, həzilləşi yaptı, nikahını həzil qılıb, oyun qılışı yaptı. Həzil qılsa həm, çın qılsa həm, nə bulədi? Nikah vaqiyə bulədi. Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və sələm etkənlərdək, həzlə həm çın, çınə həm çın deyənlər. Qoşələrdən biri nikah.
Şunu etkenlerde kaçı insanlar etiraz kıldı. Bereket alıp koyuyorlar. Şeriatın hükmü. Bütün insanlar bir tamamen getirilse de bütün insanlar yok bu bulmaydı deyip dursa da lakin şeriatımız yok. Şunu hükmü şunu da dedi mi? Kala Allah, kala Resulullah. Allah Ta'ala şunu da deyip beyan kıldı mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu da deyip beyan kıldılar mı? Bu dedi. İnsanların sözü buna şeriat özgürmeydi. Ayet geldi mi? Hadis geldi mi? Söz şu sözdür. Doğru bazı insanlar ve ziyadiler çıkıp etiraz kıldı ki kanak kılıp indi nikahda oyuncağı kılasın da hazırlaşsayan bağlanıp kalırırken de. Ye bereket apkır. Şeriat sizin aklınızı yıkarıp kalmayın. Şeriatın öz menbesi var. Öz usulü var. Öz asası var. O ham bolsa Allah'ın kitabı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleri, ümmetin icması ve bunge kılıngan kıyas. Yani şu asastır. Resulullah hazırlayam için, çiniyam için dediler bu da şeriatta. Hazırlaşsa ham bağlanıp kaladı nikah. Oşa vaxte hemen itiraf kılıp etti. Buralarda oşan diyen kubçiliklerin üstazımızı nispeten adabsızlık kıldılar. İnsaf nazarı bilen o kişinin sözleri ki kulak salmadılar. Bir ortaların hadis kitabını açıp ya ki fakat kitabını açıp hakikatte şunlarsa var mı kendip karamadılar. Ha, abral damlamız haliye bir aktrisi bir sahne korunuşu da hazırlaşıp nikahlanış adıyor. Abrar donamız ettiler. Bu da sen uşağını hatınısın. Sen uşağını irisin. Nikahını hazırlayam için, çiniyam için dediler. Bereket olsun. Abrar donamızdan Allah da Allah razı olsun. Vakti de agahlantırdılar. Bütün Uzbekistan bildi. Hazırlayam içinliğini. Ve uşa bereket olsun. Uşa kızam tovbağı yanına ettiler. Ve ular manımca gencereş diyen şekilde. Yani Allah'a bilerek sahneye çıkıp durup, hafta oldu hazırlaşıp, hazırlakamige aldım verdim kısaya nikahlansam nikah bağlanıp kalırken ki. Şimdi ne demek ki hut düşünürseniz Abdülmondan damlamız çıkıp ağahlantırsalar kabul kılmasınlar adamlar. İnsaflı buluşumuz gerek. Kazı meselesini hut düşündük. Şeriatımızın kanunu şu. Şeriatımızın kaidesi şu. Her bir narsanın aslı mubahtır. Kalanı hali geçe haram değişmeydi. Niye? Çünkü aslı mubah. Onu haram değiş için hüccetiniz buluş gerek, deliliniz buluş gerek. Koçadan misal için eteylik bir şirinlik al yediğin bulsanız ya ki kurut bulsun ki başka narsa bulsun. Şu halal mı haram mı? Nasıl asli halal. Onu haram değil hüccet bulmak için haram değil mi? Şeriatımızın kaidesidir. Siz bilen ben ne desek değilik şeriatımızın kaidesi şu. Bütün halkımız, bütün insaniyet bir tamamen götürüp yok her bir narsanın asli haramdır. Diyene bilen şeriat kaidesi uzgarıp kalmaydı. Kes yok yiğitler. Kesmeyle yapma. İlla goş bundan müstesna. Go'shti asli haromdir. Qassobxonada bo'ladimi? Yoki magazinda bo'ladimi? Yoki oshxonada bo'ladimi? Yoki boshqa joyda bo'ladimi? Farqi yo'q. Go'sh bormi? Uni asli haromdir. Qachon halol bo'ladi? Qachonki uni halolligiga hujjat keltirsagina halol bo'ladi, yo'qsa harom. Tushunarli bo'ldi? Demak, go'shni asli harom, uni halolligini isbotlamaguncha u halol bo'lmaydi. Qolgan boshqa hamma narsaning asli halol. Haramligini ispatlab bersagina harom bo'ladi. Birodarlar, qazining o'sha ichagi bor-ku. Mongoliyadan keladimi yoki boshqa joydan keladimi? Halolligini ispatlab bersagina halol bo'ladi. Otni go'shi bo'lsin yoki qo'y go'shi bo'lsin, tovuq go'shi bo'lsin yoki boshqa bo'lsin. Kelyapti xorijdan. Halolligini ispatlab bersagina halol, yo'qsa harom. Qazlarimizga oid bo'lgan hukm shu. Qazlarimizda ishlatayotgan o'sha ichakni Mongoliyadan olib kelyotganlar halol tariqasida musulmonlar uni bismillahi Allohu akbar deb so'yganini isbotlab beradi, o'shandagina halol bo'ladi. Tushunarligi yo'qsa harom bo'ladi. Siz buni qabul qiling. Yoki siz mana shu biznesda millionlarni topgan bo'ling. Yoki siz mana shunaqangi qazib urush do'stlaringiz bilan birga bo'ling, yoki bo'lmasam oshlaringizda, marosimlaringizda shu qazdan ishlatgan bo'ling. Shariatimizning hukmi shudir. Sizni qabul qilishingiz, qabul qilmasligingiz bilan shariatning hukmi o'zgarib qolmaydi. Ixtiyor o'zingizda. Ustozimiz bayon qilib berdilar. Mongoliyadan musulmon bo'lmagan insonlar so'ygan otlarning ichagi haromdir, u ichagidan foydalanib qilingan qazlar ham haromdir dedilar. Shariatning hukmini bayon qilib berdilar. Sizni nima haqqingiz bor? Unga amal qilish. Sizni qo'lingiz nima ixtiyor bor? Haqdimi? Nima ixtiyor bor? Istasangiz bunga amal qiling, istasangiz amal qilmang. Amal qiladigan bo'lsangiz shariat hukmiga amal qilgan bo'lasiz. Yo'q, amal qilmayman deydigan bo'lsangiz shariat hukmidan yuz o'girgan bo'lasiz.
Hamma o'zining jannatiga boradi, o'zining jahannamiga boradi. Haliga aytilganidek, qo'y ham o'z oyog'idan osiladi. Ustozimizning videolari ostida yoki Abror domlamizning videolari ostida har xil bo'lmag'un narsalarni gapirish musulmon kishiga yarashmaydi. Erkak bir erkakning ro'parasida ayta olmaydigan narsasini orqasidan ham aytmaydi. Rassiz o'sha videoni ostiga kirib turib, kommentda bir narsalarni yoza olyapsizmi? Savol sizga. Shu ustozning ro'paralariga chiqib, yuzma shu so'zingizni ayta olasizmi? Ha, ayta olaman desangiz, borib ayting o'zlariga. Yo'q, ayta olmayman degan bo'lsangiz, yo'q, mening jur'atim yetmaydi desangiz, erkak bo'ling. Kommentga kirib olib, har xil bo'lmagan narsalarni yozmang. Siz musulmon erkaksiz. Siz rijolsiz. Oilasini ham, vatanini ham, dinini ham, ham joni bilan, ham moli bilan, ham kuchi bilan himoya qilishga ont ichgan musulmon erkaksiz. Sizga bunaqangi bo'lmag'onliklar yarashmaydi. Birodarlar, Abror muhtarali domlamizdan Alloh rozi bo'lsin, xalqimizda, shaxsan men, hatto o'zbek zamonlarining orasida ham, shaxsan men dinimizni, ahli sunna val jamoani bunaqangi jur'at bilan, jasorat bilan himoya qila oladigan ikkinchi domlamizni bilaman. Birinchi o'rinda shu domlamiz turadilar. O'zbekistonlik bo'lmagan domlalarimiz ham e'tirof qilishyapti. Abror domlamizning xizmatini nihoyatda ulug'. Ahli sunnani himoya qilishdi. Bahs munozarada Alloh taolo uchun shunaqangi iste'dod berganki, hozirgi zamonda, bugungi kunimizda eng katta iste'dodni o'sha kishida ko'ryapman. Va buni boshqa ustozlarimiz ham, ulug'larimiz ham e'tirof qilishadi. Xuddi shundoq zamonaviy masalalarda, zamonaviy fiqhiy masalalarda, islom moliyasida ayniqsa Abdulmannon domlamizdan o'tadigan insonni bilmayman. Bizni diyorimizda, o'zbek zamonlarining orasida. Kimdir ustoz o'tishi mumkin, kimdir ustozini o'qishdan yaxshiroq biladi deyishi mumkin. Bu sizning fikringiz. Lekin men ham Hindistonni, ham Turkiyani va Arab diyorlarini ko'rgan inson sifatida va o'qishning faqat shogirdlari sifatida emas, 10 minglab ulamolarni o'zida mujassam qilgan dunyo ulamolar hamjamiyatida bir mudir sifatida ishlagan inson sifatida aytamanki, haqiqatda Alloh taolo Abdulmannon domlamizga boshqalarga bergandan ko'proq bergan bu borada. Buni tan olish kerak. Adashmasam 2018 yilida shekilli, vallohu alam, Abdulmannon domlamiz Jahongir aka bilan birga Turkiyaga kelishdi, kelishlarini oldin kelishib oldik. Turkiyada o'sha takofil, ya'ni islom moliyasiga, islom shariatiga asoslangan sug'urta haqida tajriba orttiramiz dedilar va Turkiyada islomiy sug'urta degan qancha joy bo'lsa hammasiga olib bordi. Ba'zilar bilan bir necha soat o'tirib gaplashdik. Hattoki Turkiyada islomiy iqtisod, islomiy moliya bo'yicha davlat ishida birinchi o'rinda turadigan zot bilan ham o'tirib ko'rishdik, gaplashdik. Hamma bilan soatlab suhbatlashiladi. Ular o'zining tajribasini aytgandan keyin sizlar ham qanday qilyapsizlar deb Abdulmannon domlamizdan tajribalarini o'rganadi va oxirida hammasini gapishib bo'ladi. Biz domla sizga hal darajaga yetmayapmiz deyishadi. Turkiyada eng islomiy degan sug'urtaga bordik. Shariatga eng muvofiq takofil shirkatiga bordik va u yerdagi o'sha rahbarlar bilan o'tirib qariyb 4 soat suhbat bo'ldi. Ular o'zlarining faoliyatlarini hammasini bayon qilib berdilar. Keyin Abdulmannon domlamizdan ham iltimos qilishdi. Siz bu faoliyatni qanday ishlab chiqdingiz, qanday qilasiz, qanday yig'asiz, qanday taqsimlaysiz va mabodo bu tugatiladigan bo'lsa havzda, ya'ni zaxirada qolgan taqsimot qanday bo'ladi va hokazo shu savollarni so'rashdi. Hammasini javob berganlaridan keyin oxiri qahva keldi, turib aytishdiki, biz Turkiyada eng islomiymiz, lekin sizchalik emasmiz deyishdi. Eng islomiy sizning faoliyatingiz ekan deb hatto o'sha yerda ustozimni tan berganlarini ko'rdik. E'tirof ham qilishdiki, biz mana shu joyni xato qilarkanmiz deyishdi. Birodarlar, Alloh taolo bizga shunaqangi ulug' ulamolarimizni bergan. Abror muhtarali domlamiz bilan butun xalqimiz faxrlansa arzigulik darajadagi zot. Xuddi shunday Abdulmannon domlamiz bilan butun xalqimiz faxrlansa bo'ladigan darajadagi ulug' zabardast zotlar. Alloh taolo ularning ilmidan foydalanish barchamizga nasib qilsin. Alloh taolo ularga munosib izdosh bo'lishni, ularning ilmlarini istifoda qilishni barchamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Oxirgi gapim bu Abror domlamizning qarashlarini yoki Abdulmannon domlamizning qarashlarining muhokamasi emas. Balki bu o'sha ustozlarimizning qarashlarining ostida yozilgan ba'zi do'stlarimizni ogohlantirish va ikki ustozimizni sizlarga ham yaxshiroq tanishtirish edi.